aktrisa va qizchi Halima Ibragimova litsenziyasi olib qo'yilgandan keyin barchadan kechirim so'radi. Kecha, ya'ni 26 fevraldan e'tiboran aktrisa va qiziqchi Halima Ibragimovaning hamda Bravo jamoalarining litsenziyalari muddatdan avval tugatildi. Bir necha kun avval ijtimoiy tarmoqlarda Halima Ibragimovaning ayrim odamlarni ayovsiz haqoratlagan tasvirlangan videolar tarqalgan edi. Shu bois aktrisani tarbiyaga chaqirish maqsadida O'zbekkonsert tomonidan berilgan litsenziya olib qo'yildi. Yig'ilish so'ngida Halima Ibragimova ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusida qarordan norozi emasligini, endi kamchiliklarini bartaraf etishini aytib o'tdi. U o'z intervyusida o'zining nomaqbul xatti-harakatlari va jahl ustida aytgan gaplari uchun barchadan kechirim so'ragan hamda unga nisbatan chiqarilgan bu qaror to'g'ri ekanligini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz. Halima Ibragimova o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga turk aktyori Burak O'zchivit bilan tushgan suratini joylagan va uni qo'shtirnoq ichida jonim deb atagani ko'pchilikning e'tirozi va muhokamalarga sabab bo'lgandi.